Assalomu alaykum. Efirda Ichki ishlar vazirligi xabarlari ko'rsatuvi. Endilikda bizni quyidagi Instagram ijtimoiy tarmog'i orqali ham kuzatishingiz mumkin. Haydovchilardan pul undirgan zo'ravonlarga chora ko'rildi. Ichki ishlar xodimlariga qarshilik qilishga chorlagan shaxslar sud qilindi. Jizzaxda firibgar qo'lga olindi. Issiqxonada narkotik yetishtirgan fuqaro fosh etildi. Samarqand viloyatida joylashgan Urgut bozorida noqonuniy ravishda stoyanka tashkil qilib haydovchilardan pul undirib kelgan 10 nafar shaxslar ushlandi. Xalqimizda yaxshilik qil suvga tashla. Bilsa baliq bilar, bilmasa xoliq. Yaxshilik qo'lingdan kelmasa, yomonlik ham qilma va shunga o'xshash juda ko'p xalq maqollari mavjud bo'lib, ular ming yillardan beri og'izdan og'izga o'tib, o'z isbotini topib kelmoqda. E'tibor qilsangiz, keyingi vaqtda qayerda avtomobillar ko'proq to'plansa, shu yerga bir bekorchi turib olib, orqaga haydang, oldinga haydang deya rosa jon kuydiradi. Bu hojatbaror kim ekan deb o'ylab ulgurmasingizdan, stoyanka pulini bermaysizmi deb so'rab qoladi. Bunaqangilar ayniqsa bozorlar atrofida juda ko'p. Urgutlik shovvozlar ham ana shu kabi toifadagi odamlar sirasidan chiqib qoldi. Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurash bo'limi hamda davlat xavfsizlik xizmati viloyat boshqarmasi xodimlari hamkorligida tuman hududida tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida Urgut savdo markazi hududida tashkil etilgan avtoturargohda 10 nafar fuqarolar bozorlik qilish uchun kelgan haydovchilardan zo'rlik ishlatib, ta'magirlik yo'li bilan har bir avtomobildan 5000 so'mdan pul olib kelayotganligi aniqlangan. O'tkazilgan tezkor tadbir davomida bu ishlarni sodir qilib kelgan 10 nafar fuqarolarning barchasi qo'lga olindi. Ularga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qonunda belgilangan tartibda tegishli jazoga tortilishi uchun tergov organlariga topshirilgan. Jizzax viloyatida ijtimoiy tarmoq orqali haydovchilarni yo'l patrul xizmati xodimlariga qarshilik ko'rsatishga chorlagan 2 nafar shaxs javobgarlikka tortildi. Qonni ko'cha-ko'chagacha yo'p tashib bo'lsa ham, probka qilib tashib bo'lsa ham, o'shaga kelish kerak, bari gaysi. Gayni bosib ketaveringlar o'zimiz. Ijtimoiy tarmoq orqali yangragan bu chaqiriqlar Jizzax shahrida yengil avtoulovlarda yo'lovchi tashish bilan shug'ullanuvchi haydovchilarga tegishli. Ularning maqsadi yo'l haqqini 5000 so'mga oshirish bo'lgan va taksichilar yo'l harakat xavfsizligi xodimlariga qarshilik ko'rsatishga chorlangan. Qisqasi, sudda Jizzax shahrining O'ratepali hamda Sharof Rashidov tumanining Ziyokor mahalla fuqarolar yig'inda yashovchi 2 nafar shaxsning ishi ko'rib chiqildi. Sud ushbu shaxslarning xatti-harakatlarini davlat organlari xizmatchilariga nisbatan nosog'lom fikr va norozilik kayfiyatini uyg'otish, soha vakillarining sha'ni va qadr-qimmatini qasdan kamsitish va haqorat qilish sifatida baholadi. O'z navbatida O'ratepalik mahallasi istiqomat qiladigan haydovchi qilmishiga iqrorlik bildirib, pushaymonligini ma'lum qildi. Holatni atroflicha o'rgangan sud ushbu fuqaroga 8 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinladi. Ziyokorlik haydovchi esa yo'l harakat xavfsizligi xodimlariga nisbatan haqoratli so'zlar ishlatganligini tan olib, kechirim so'radi. Sud ushbu shaxsga nisbatan 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinladi. Buxoro viloyati G'ijdivon tumanida yashirin sex tashkil qilib, iste'molga yaroqsiz chigit yog'i ishlab chiqarayotgan shaxslar aniqlandi. 2022 yil 22 aprel kuni Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish boshqarmasi hamda G'ijdivon tuman Ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor jarayonda G'ijdivon tumani Cho'g'olon mahalla fuqarolar yig'ini Urganji qishlog'ida joylashgan gumonlanuvchi shaxsga tegishli bo'lgan noturar binoning ichida 4 nafar fuqarolar tomonidan 3 dona Xitoy davlatida ishlab chiqarilgan mojivoz apparatlarini noqonuniy tarzda ishlatilib kelinayotganligi, ushbu noqonuniy tarzda ishlab chiqarilayotgan chigit Sarov urug' baraka MSJ tomonidan ishlov berilib, urug'lik uchun dorilangan zaharli qizil chigit va ishlov berilmagan chigitni aralashtirib, juvoz moyi ishlab chiqarishga mo'ljallangan apparat ichiga solingan holda ishlab chiqarilayotganligi aniqlanib, tegishli hujjatlar rasmiylashtirildi. Aniqlangan holat yuzasidan ishga aloqador bo'lgan jami 5490 kg sarov urug' baraka MSJ tomonidan ishlov berilib, urug'lik uchun dorilangan zaharli qizil chigit 70
dona zaharli chigitning bo'sh qoplari, 1600 kg farma omuqda yemi, 130 kg yaroqsiz qizil juvoz moyi, 3 dona Xitoy davlatida ishlab chiqarilgan moy juvoz apparatlari, 3 qismli juvoz moyini rafinansiyalovchi apparatlar, 9 dona hajmi 1 tonnalik bochkalar jinoyatga aloqadorligini tekshirib ko'rish maqsadida rasmiylashtirib olingan. Mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan tovlamachilikka chek qo'yildi. Xususan, Facebook ijtimoiy tarmog'ida bir kishiga tuhmat qilib joylangan postini o'chirish uchun 2000 AQSh dollari so'ragan shaxs qo'lga olindi. Sharof Rashidov tumani Sog'ongarlik mahallasida yashovchi fuqaro viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga ariza bilan murojaat qildi. Bayon qilinishicha, tumanning Toqchilik mahallasida istiqomat qiluvchi fuqaro Facebook ijtimoiy tarmog'ida ushbu shaxsga bo'xton va uydirmalar tarqatib kelgan. Xuddi shunday mazmundagi post joriy yilning 17-aprel sanasida qoldirilgan. Arizachi mazkur post muallifining tanishi bilan gaplashib, xabarni o'chirtirishni so'raydi. U o'z navbatda o'sha tanishi bilan telefon orqali gaplashganda post muallifi 2000 AQSh dollari so'raydi. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan ushbu ariza asosida tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbirda maktab direktori vazifasida ishlovchi fuqaro Jizzax shahri hududida jabrlanuvchidan 10 million so'm pullarini olgan vaqtda daliliy ashyolar bilan ushlandi. Ushbu fuqaro bilan olib borilgan tergovga qadar tekshiruv ishlari davomida u bu pullarni talab qilgan shaxsga yetkazib berishi ma'lum bo'ldi. Va tadbir davom ettirilib, post joylashtirgan shaxs ushbu pullarni olgan vaqtida qo'lga olindi. Qashqadaryo viloyatida issiqxona tashkil qilib, unda narkotik moddalar yetishtirib kelayotgan shaxs fosh etildi. Ushbu issiqxonada 370 tub kannabis o'simligi yetishtirib kelinayotganligi aniqlangan. Issiqxonachilik tarmog'ini rivojlantirishdan asosiy maqsad xalqning turmush tarzini yaxshilash, aholi dasturxoniga arzon va sifatli mahsulotlar yetishtirib berishdan iborat ekanligi tobora o'z isbotini topmoqda. Ammo oramizda bu borada berilayotgan imtiyozlarni suiiste'mol qilgan holda zahri qotil urug'ini yetishtirishdagi jirkan ishga qo'l urayotganlar ham yo'q emas. 2019-yil Asaka Bank tomonidan ajratilgan valyuta, xorijiy valyuta kredit hisobida shu issiqxonani tashkil qilganmiz. Issiqxonani umumiy maydoni 4.7 gektar hokim qarori bilan ajratilgan. Shundan 2 gektariga issiqxona qurilgan. Issiqxonada poliz ekinlarini yetishtirishga ixtisoslashgan, pomidor, bodring mahsulotlari yetishtirilgan shu paytgacha. Qarshi shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tezkor xodimlarining Qarshi tumanining Chovqay qishlog'i hududidagi issiqxonada o'tkazilgan tezkor tadbirda shu turdagi jinoyat fosh etildi. Men 2020-yildan beri pomidorga ishchi bo'lib ishlayman. Kuniga 40 mingdan ishlaymanda bu yerga. Urug' olib keldim, ekdim, qaradim, hamma gul qatori qaradim hammasi. 13-aprel kuni 2.5 2 telefon qildilar-da, tez yo'qoldi. U gulmasdi, nashaydi, yo'q qilgandilar. Yuldimda olib qo'ydim chakka. Chetdan qaraganda issiqxonada hech qanday jinoyat alomatlari sezilmaydi. Yetishtirilgan poliz ekinlari risoladagidek parvarishlanib kelinmoqda. Ammo shu jarayonning o'zi issiqxonaning boshqa bir qismida xufiyona giyohvandlik vositalari yetishtirilishiga zamin yaratdi. Mazkur o'simliklarga nisbatan sud ekspertiza tadqiqotidan o'tkazilganda, sud kimyoviy ekspertiza xulosasida ushbu o'simliklar tarkibida faol giyohvand modda tetrogidrokannabinol kannabis o'simligi mavjudligi, u giyohvand vositalar turiga kirishligi aniqlanganligi sababli ushbu 3 nafar shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270-moddasi 2-qismi B bandi hamda 25 orqali 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, 3 nafar shaxslarga nisbatan Qarshi tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi xodimlari tomonidan dastlab tergov harakatlari olib borilib, ularga nisbatan jinoyat ishlari bo'yicha Qarshi tuman sudi tomonidan qamoq qolish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. O'tkazilgan tezkor tadbirda shu kuni issiqxonaga tegishli 65,5 metr uzunlikdagi maydonda 370 tub kannabis o'simligi yetishtirib kelinayotganligi aniqlanib, tegishli tartibda hujjatlashtirib olindi. Gumonlanuvchilar balki o'shanda issiqxonada yetishtirilayotgan boshqa poliz ekinlari orasida bu jinoyatlarning sezilib qolishini umuman kutishmagan bo'lishi tabiiy. Biroq qing'irish qachon bo'lmasin fosh bo'lishini ular endilikda hech qachon unutmasliklari shubhasizdir.
Ko'rsatuvimiz davom etadi. Diqqatingizni navbatdagi lavhaga qaratishingizni so'raymiz. O'zbekiston Respublikasi prezidentining shu yil 22 fevraldagi Aydar Arnasoy ko'llar tizimi boshqaruvini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida Aydar Arnasoy ko'llar tizimining Arnasoy suv ombori hududida baliq ovlashga 1 yil muddatga moratoriy e'lon qilinib, baliq ovlash qat'iyan taqiqlangan. Bundan tashqari suvdan to'rlar va ov qilish qurollarini yig'ib olish ham ko'zda tutilgan. Ushbu vazifalar ijrosi bo'yicha mas'ul idoralar tomonidan qator ishlar olib borilmoqda. Xususan Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlari, viloyat ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi mas'ullari bilan birgalikda ov qilish, baliq ovlash, hayvonot, o'simlik dunyosidan, suv va suv havzalaridan foydalanish sohasidagi huquqbuzarliklarga chek qo'yish choralarini ko'rishmoqda. Navbatdagi o'tkazilgan shunday tadbirda bir necha qonun buzilishlar aniqlandi. Ekologik patrul xodimlari Toshkent viloyati Chinoz tumanida istiqomat qiluvchi fuqaro boshqaruvidagi UAZ 3962 rusumli avtoulovni to'xtatib tekshirishdi. O'rganishlar davomida avtomobil yukxonasida boshqa shaxslarga tegishli qayiq motorlari, akkumulyatorlar, elektr tokini kuchaytirib beruvchi qo'lbola moslama, rezina qayiqlar, 80 donadan ziyod turli xildagi baliqlar borligi ma'lum bo'ldi. Xuddi shunday Mirzacho'l tumanida yashovchi fuqaro boshqaruvidagi Nexia avtomashinasi to'xtatib tekshirilganda, yukxonada hech qanday hujjatlarsiz jami 95 kg baliq borligi aniqlandi. Haydovchining ta'kidlashicha, baliq mahsulotlari Aydar Arnasoy ko'lida tutilgan va Toshkent viloyatiga olib ketilayotgan edi. Reydlar davomida fuqarolar o'rtasida profilaktik tadbirlar ham olib borilib, ko'lda baliq ovlash uchun tashlab qo'yilgan to'rlar ham yig'ishtirib olinyapti. Tegishli hujjatlarga ega bo'lmagan qayiq avtotransport vositalari va mototransportlar hujjatlashtirib olinmoqda. Tabiiy hududlarda davlat ekologik nazoratini amalga oshirish, noqonuniy ov, baliq ovlash, yovvoyi holda o'suvchi o'simliklarni terish, yig'ish kabi qonun buzarliklarga qarshi kurashish tadbirlari davom etmoqda. Dasturimiz davom etmoqda. Yana bir tezkor holatni e'tiboringizga havola etamiz. Jizzax viloyati ichki ishlar organlarining tezkor xodimlari sa'y-harakati natijasida viloyat hududida sodir etilib, fosh etilmasdan qolayotgan o'g'irlik jinoyatlari fosh etildi. Xususan, viloyat ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv boshqarmasi hamda Sharof Rashidov tumani ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tumanning Saraylik mahallasida yashovchi 1995 hamda 1999 yillarda tug'ilgan 2 nafar shaxs, shuningdek 28 yoshli bir nafar farzandning otasi muqaddam o'g'irlik qilganligi uchun sudlangan Eski Toshkentlik mahallasi istiqomat qiluvchi va uning 1995 yilda tug'ilgan mahalladoshi 1997 va 1988 yillarda tug'ilgan Uchtepa mahallasida istiqomat qiluvchi 2 nafar 1997 yilda tug'ilgan bir nafar farzandning otasi muqaddam talonchilik va bezorilik qilganligi uchun sudlangan Saraylik mahallasida yashovchi hamda uning mahalladoshlari 2001, 1997, 1998 hamda 2000 yillarda tug'ilgan 4 nafar, bundan tashqari 5 nafar farzandning otasi muqaddam qonun buzarligi uchun jazolangan Yangobod mahallasida yashovchi 1 nafar shaxs 5ta tumanda o'g'irliklar sodir etganlikda gumonlanmoqda. Ma'lum bo'lishicha ushbu shaxslarning 3 nafari o'tgan yilning avgust oyida tumandagi fermer xo'jaligi omboridan 39 rulon shlankani o'g'irlab, 2 kun o'tgach qaytarib joyiga tashlab ketishgan. Bundan tashqari, gumonlanuvchilar joriy yilning 16 yanvar kunidan 15 martiga qadar Do'stlik tumanida 6ta, 4, 18 fevral hamda 5 mart kunlari Arnasoy tumanida 3ta, fevral oyida Mirzacho'l tumanida 2ta, Zafarobod tumanida esa 5 mart kuni rulonli shlankalar va 16 qop mineral o'g'itlar o'g'irlashib sotib yuborishgan. Xullas, jami o'g'irlangan 320 rulon shlankalarining 78 ruloni hujjatlashtirildi. Hozirda ushbu o'g'irlik qilgan shaxslarning 9 nafari qo'lga olinib, vaqtincha saqlash hibsxonalariga joylashtirilgan. Surishtiruv ishlari davom ettirilmoqda. Quyidagi manzara orqali bizni ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatib boring. Hozirga qadar yetkazmoqchi bo'lgan lavha va yangiliklarimiz shulardan iborat. Unutmang, jinoyat hech qachon jazosiz qolmaydi. Xayr, salomat bo'ling.